Yana bir bora dizayn guruhini barcha muxlislarga assalomu alaykum, xush kelibsizlar deymiz. Balkon yaxshi o'tiribsizlar. Hazirlarga rozi bo'lasizlar. Eski tuska olmayman. Endi mana ko'ryapsizlar, hozir konsertimiz juda ham zo'r bo'ldi deb o'ylayman. Endi bizning konsertimizda mana shunaqa an'ana bor. Har bir ishtirokchi yakka-yakka chiqishlarini qiladi. Men o'zim ham bahorda to'g'risi yakkaxon konsert berdim, lekin g'alati gaplar eshitdim odamlardan. Nimamish? Qobil o'zi alohida berayotgan ekan. G'alati deb odamlar gapiryapti. Tushunmayman shu narsani. U mayli, bittasi kelmaydi, nima deydi, savolni qaranglar. Aka, nima bo'ldi? To'rtta edinglar, ajrashib ketdinglarmi deydi. Man, bizda hammasi erkak, nima deyapsiz? Ajrashib ketdinglar, ko'rdimmi? Oxir qutulaman deb. Ha, bo'ldi, ajrashib ketdik. Bo'ldimi desam, yana savol tug'iladi. Nimaga ajrashdinglar? Tilinglar kelishmadimi? Oxir qutuldim, ha, bola bo'lmadi, ajrashib ketdi dedim. Shuna qizli gaplar ham bor-da. Endi alohida ijodga kelsak, mana bugun sizlar bilan Zo'r TV kanalidagi ko'rsatuvlar haqida gaplashamiz. Xudo xolasi bu yog'iga. Mana bizlar yigitlar ham Dilshod degan bilan Sa'dulla ko'rsatuv qilishgan Zo'r TV'da plus minus. Endi bu yerda ko'ryapsizlar, Dilshod degan pluslar, Sa'dulla minus. O'zi ko'proq oq qora bo'lsa tushadi bir-biriga. Lekin plus minus. Menga ham takliflar keldi. Nima siz chiqmayapsiz? Men nima qilaman o'zi? Barobar bo'lib turaman. Bu plus, bu minus qo'shilsa, barobar bo'lsa Abdurahmon zamikani bo'ladim keyin. Bo'lmaydi dedim. Yana bitta dastur bor. Men xursand bo'ldim shu odamni ko'rib. O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov, o'sha yaqinda lapsha yeb yurgan odam. Yana oshdanlar yuribdilar, ko'rdinglarmi? Oshga marhamat. Xursand bo'ldim. Lekin boshqa kanalga o'tib ketibdilar yaqinda oshdanlar. Bu odam qatta osh yaxshi chiqsa, o'sha yerga o'tib ketar odat bor ekan. Lekin bu noshukrlik yomon, yaqinda lapshaga qaytishi ham mumkin shu odam. Lekin osh eng zo'ri oshxona qirollarida bo'ladi. Hammamiz sevgan san'atkor Shukrullo Isroilov turibdilar oshxona qiroli. Lekin ko'rinish choyxona qiroli bo'lyapti. Qirolicha yo'q, oshlikdan olib ketgan bo'lsa kerak turdi. Lekin qirolicha bor ekan. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova shartta chiqdilar ko'rsatuvdan keyin qirolicha man. Ana men bilmadim kim qirolichaligini, shuni topdim. Lekin yana bitta dastur bor, bilsanglar, guvohman dasturi. Tergovchi Mirsodiqova. Hali hech qanaqa ayb ish qilmagan 5 yashar bolani o'tkazib tergov qilyapti. Savollar qarang 5 yasharga. Adiz ko'pincha ishdan kelib nima qiladilar? Bola ham endi savol bilan javob berdi. Uyg'oqligimdan uxlaganimdan. Nima deyish kerak, kichkina boladan nima so'rayapsiz? O'zingiz nima qilasiz uyda kelib, misol uchun? Ayting shu haqida. Yana bitta dastur bor, Knockout Battle. Javlon Shodmonov. Eng semiz rejissyor. Knockout. Bundan battle ko'rsatuv yo'q shu kanalda lekin. Bu ko'rsatuvni ma'nosini qarang, ikkita jamoa tashlashar ekan bir bilan urushib, gap so'z o'yinlar qilishar ekan. Keyin ko'rsatuvni hamma kamchilik ayblari bitta ishtirokchini bo'yniga qo'yib chiqarib yuborlar ekan. Unda nima ayb? Undan ko'ra ko'rsatuvni chiqarib yuborish kerak u kanalda. Ta'ani ishtirokchilar o'rtog'ini himoya qilib, biz shu sherigimizni 15 millionga sotib olsak bo'ladimi? Undan ko'ra 15 mingga futbolka ol o'zing. 6 oydan bitta futbolkada o'tirgan bola gapiryapti shu gapni. G'alati lekin. Lekin menga yoqadigan dastur o'sha Alisher Uzoq janoblari chiqib Zikavrab dasturini ochdilar. Shu futbol shahli yo'q, hammamiz Zikavrab qoruvdilar o'z. Dahshat. Mana qarasam Jahongir ota jonib o'tiribdilar.
Birinchi sonida men mazza qilmadim deb o'tirgan Jahongir ota. Jolib. Mana ikkinchisi mazza ko'rib o'tiribdi. Demak, Jahongir ota Jarov ikkinchisi mazza qilgan. To'g'ris. Bu cover up nima degan ekan? Men qarab turdim. O'sha eski ashulalarning og'zi qancha katta ochib etsa, o'sha cover deyilar ekan. Kimni og'zi ko'proq ochilsa, keyin uni Indigo'ga jo'natishadi. Indigo'da hech kimda yo'q qobiliyat kimdadir bo'lsa, o'sha ishtirok etar ekan. Bitta kichkina bola chiqdi, 9 yashar. Soqov bola ekan. O'rtaga chiqib turibdi-lar. Endi hakamlar savol beradi. Siz qaysi qobiliyatingiz borsa, men gapiraman deydi ana bola. Hakamlar Yumus ko'rsatuvdan olib gaplashib olishgan uni yaqqa. Yana bitta dastur bor. Xon taxta dastur. Jahongir Fozilxonov. Xon taxta dastur shu. O'rtaga xon taxtani tikka qilib turg'izib qo'yishgan. Nima tikka tursa o'sha nomini qo'yavermaydi odam, to'g'rimi? O'zligi bu yerda kresloda o'tirishdi, shishali stolda choy damlab. Tarix xizmat ko'rsatgan san'atkorlar nima deb qo'yadilar? Qo'l qo'yinglar tez, mantiqan. Qo'l qo'yinglar taxtaga. Dastxat qo'ying, ha. Undan ko'ra non qo'ying, choy qo'ying yoki unda. Tarun xon taxti ham nardani taxtasiga o'xshab ketgan. Shu Jahongir Fozilxon yana bitta proyekt bor, yana dastur bor. Mana bojalar nimani o'ting? Nimani o'ti yoki? Qanto jinni? Qamon o'ti. Ana, qarasiz, xon taxta bilan bir xil uyam. Faqat o'ti qamon deyil, alohida-alohida o'tirishadi. Farq shu ekan. Lekin u kanalda eng community bo'la, shu nariga Jahongir. Real hit bor-u. Ana u haqiqiy community-ro bo'la. O'zidan katta mikrofonni olgan. O'rtasi zo'r deb yozib olgan ta. Nimasi zo'r buni? Xohlagan payt, kechqurun 12 da bo'lsa ham, ertalab azonda bo'lsa ham, xohlagan odamdan so'raydi borib. Uyg'otib so'rashi ham ehtiyot bo'lasizlar. Nima turibdi deb hayron bo'lmanglar. Bozorda pochim qilmagan odamga borib, kimni qo'shgandinglar vas? Hali odam asab endi tomomiga, katta xonaga qo'shgandinglar hamma. Demak, mo'ldasar xo'jayman aytdinglar vas. Va pasi mo'lida bar rasmlar chiqadi. Demak, uni katta xolasi mo'lida hamda. Yo, mayli u bozor, paxtazorda nima bor? Traktorchiga bor, nima ish to'sa aka? Gap eshitolmas, so'kish eshitolmas, bo'ldimi? Dedi pastimdan kolxoz raisi rasmi chiqdi. Rosa eshitgan ekan-da u traktorchi ham. Lekin qoyil qoldirgani shu Malika savdo majmuasida bordilar shu yigit. Malika dedi. Bro, bir tinga olmas shu bola. Hamma ko'chada yurganlar shu yerda-da. Qaysi qo'shim tinglayapsiz, oke? Mana endi olg'alatdi-yu. Turing, qaysi qo'shib? Men o'zbekcha qo'shib tinglamayman, ukam. Gap qara. Hop, qaysi san'atkor yaxshi ko'rasiz? Men Munisni yaxshi ko'raman. Munis o'zbekcha aytmas ekan, demak. Bizaga o'zbekcha eshitilar ekan. Demi Munis qo'shuvlarni yaxshi ko'rasiz, to'g'rimi? Voy, ukam, shu ham savolmi? Gap qaraylar. Men Munis kasalmanu deyman. Kasal bo'lsa davolanish kerak, to'g'rimi? Men bitta dasturni tushunmadim. Bu dasturligini keyin bildim. Qo'lida ish qilib yursam, o'g'lim yugurib chiqibdi. Ada, garderobdan ummon chiqdi deydi. Men yugurib kirib, hamma garderob eshiklarini ochib chiqdim. Qani ummon? Qaqqosh desam, yo, televizorda, garderob dasturida o'tiribdi, ana qarang deydi. G'alati-da, oila bola chaqali odam. Tasavvur qiling, garderobingizdan ummon chiqsa.
Bir chiqqangardir bu yetib qolsangiz kerak. G'alati dasturlar ochilib ketgandi. Bitta dastur umuman tushunmadim. Haro, time off. Soat chiqadi, aylanib. Hech qachon umrida qamalmagan san'atkorlar bitta xonaga qamashadi. Qo'l oyoq boylanadi. Ko'z ham boylanadi. Nima qarab turman? Bitta dasturni benom guruhi bilan Shahzoda Muhammedov bitta xonaga qamab qo'yish boylab. Ta shart qaraylar, sizlarga 30 daqiqa vaqt ketdimish. Kammas, 30 daqiqa? Chunki qo'lni yetishish o'ziga 15 minut ketadi. Shahzoda mayli tirishqonlik qilib harakat qilyapti. Sarvar aka shuni yechib yuboring. Iftor tishni yechib yuboring. Harakat qilyapti. Nima qilish kerak boshqa? Sarvar ham ko'zi boylab adash komilligini yechib qo'ydi. Men qoyil qolganim, tag'in jamoani qaraydi. O'zimiz Dilsho degan bilan Halimaxonni sevimlar bitta xonaga qamab qo'yishdi. Shart qaraylar ta Dilsho degan. Halimaxonni olib chiqib ketish sizning qo'lingizdamish. Mana shu Dilsho degan Halimaxonni olib chiqqandan ko'ra shkaf ko'tarib olib chiqib ketganlar yaxshi. Chunki san'atning eng vesovoy san'atkor shu bo'ladi. To'g'risi, u eshikni ochib qo'ysam Dilshodga hayot topib chiqa olmaydi Halimaxon. Chunki u Halimaxonni zo'rga olib kirishgan otga ko'ndirib. Endi nima bo'lsa ham zo'r TV kanallariga faqat omad tilaymiz. Buni ko'rsatuvlar ko'p chiqursin, biz ko'p hazil qilaveraylik. Endi ko'rib turman, bir xillik gapirgan gapim yoqadi, ba'zilarga yoqmaydi. To'g'risi, konsertimiz hammalarga ma'qul keladi degan umiddaman. Agar kimgadir ma'qul kelmasa, ko'chaga chiqib bemalol orzuim deydi, dakansa konsert, dakamasa konsan deb ketaverasiz. Qobil Karimberdiyev chiroyli qarsagilar.